yaxshi qiz mahalladan chiqmaydi degan gapimiz ham bor. Chunki yaxshi qizlarni qo'ni-qo'shni, qarindosh-urug'lar darrov bilishadi, bir-biriga rosa maqtab yuradi. Voy, palonchining qizi bor ekan, yaxshi tarbiyali ekan, uy tutishi ham, o'sha pazanda o'qishi ham, aloqasi, mana qizlar ham ko'rinishi chiroyli, qomatli, darrov ishqoz ko'payib ketib qoladi. Shunaqaki qarindoshlarni o'zi darrov aka-ukalar yoki opa-singillar, yaqin qarindoshlar bizda juda ko'p quda bo'lishadi. Ya'ni ba'zida o'sha uzoq bo'lib ketib qolmaylik, o'sha qarindoshlik rishtalari yaqinroq bo'lsin degan ma'noda bizning mazhabimizda o'zbeklarda shu aka-uka quda bo'lishlar holatlari juda ko'p yoki opa-singillarni yoki aka-singillarni kelayotgan savollarni ichida juda ko'p bu savollarni so'rashgan. Shu narsa mana qarindoshimga turmushga chiqyapman yoki o'sha xolavachcham yoki amakivachcham muammo bo'lmaydimi degan savol javoblar juda ko'p. Shunda bir videolarni birida qisqa aytib ketgan edim, lekin nimagaligini qanaqa nima uchun shuni to'g'riroq ma'lumot beringki ota-onam eshitsin degan mana hozir to'y sezon juda ko'p iltimos qilishgan, shunga javob bermoqchiman. Men ota-onalarni tushunaman, shu qarindosh rishtaliklarni quda bo'lsak, yana ham yaqinroq bo'lsak, uzoqlashib ketmasak degan maqsadda qilishadi-ku. Lekin momo bo'lib qolgan paytda bulardan keyin bet ko'rmas bo'lib ketadigan, bir-biriga begona bo'lib ketadigan tushunchali holatga kelib qolishadi. Tug'ma tug'ishgan aka-ukalar ham, opa-singillar ham. Nimaga bunaqa bo'ladi? Nima uchun? Misol uchun men o'zim oyimam, otamam o'zlarini mana onamlar tog'alarini o'g'illariga teyganlar. Men ham yaqin o'sha aka singilli bizlar bolalarimiz. Lekin 5 ta aka-uka tug'ilganmiz, bizda hech kimda muammo bo'lmagan, onamda hech qanaqa muammo yo'q, hammamiz mana olim ma'lumotli, ilmli farzandlarimiz. Lekin qardam shunaqa bo'ladimi? Odamda bizga o'sha biologiya o'qigan paytimizda o'rgatgan bizaki, dominant, recessiv har xil belgili kasalliklar bor odamda deb. Darrov biologiyadan yomon o'qiganlar ham o'sha masalalarga yetishgan esingizda bo'lsa, katta A, kichkina A, kichkina A qilib haligi dominant belgilarni, recessiv belgilarni qo'shganda bitta katta A bilan kichkina A, katta A bilan kichkina A, keyin ikkita katta A shuna qilib ko'rsatganimizda qanaqa qilib dominant belgi chiqishini, qanaqa recessiv belgi chiqishini o'sha Charles Darwinni, keyin Mendelning qonunlari hammasi esingizda, o'sha 3dan 1 degan narsalar bor edi, 4dan 1 degan narsalar bor edi. Men nima to'g'risida aytmoqchiman? Ko'pincha mana turmush qurayotganimizda, boshqotganimizda sog' salomatmiz. Lekin bizni ichimizda avtosom resessiv qanaqadir kasalliklar, genetik kasalliklar uxlab yotibdi. Bu degani, ular dominant emas. Hech qanaqa yuzaga chiqmaydi, yotibdi, o'p bir burchakda. Organizm uni qalay ko'mtasagan. Endi xuddi shunaqa ikkita bir xil avtosom resessiv belgili odam turmush qurdi deylik. O'sha ikkita burchakda yotgan, bekinib hali yotgan kasallik bir-biriga qo'shiladi-da, bolada o'sha muammolar paydo bo'ladi. Bu muammolar juda katta muammo bo'lishi mumkin. Birinchi bo'lib homila turmaydi. Yoki homila rivojlanganda majruh holatlar bo'ladi. Yoki keyin o'lib qolishi mumkin. Yoki o'sha bola qo'lsiz, oyoqsiz. To'g'ridan-to'g'ri aytayapman, bu mubolag'a qilayotganim yo'q. O'sha har xil urod deb aytamiz, o'zbekchasida o'sha qishiq yoki o'sha mayib bo'lib tug'ilish holati bo'ladi. Ikkita boshli deymizmi, bitta qo'lsiz deymizmi? Mana yaqinda men bu savolga javob berishimga sabab bo'lgan narsa, o'sha o'zim ultratovushda ko'rdim bolani. O'sha ikkita xolavachcha bir-biriga o'sha qarindosh bo'lishgan. Shundan bomlar, homlar o'sha 32 haftalikda ko'rdik bolani. Qo'l, oyoq yo'q. Yig'i sig'i boshqa, lekin qo'l oyoq yo'q. Bu yomon kasallik. Endi nima qilish kerak bu narsani?
nimaga vaqtliroq diagnostik qilinmadi, nega olib tashlanmadi, nega turmush qurishdan oldin bu ko'tarilmadi? Ikkita o'sha opa singil o'rtasida ahvol nima bo'ldi endi? Shuning uchun qosh qo'yaman deb ko'z chiqarib qo'yish oson. Qarindoshlik butun umrga bo'lsin deb bu katta risk. Butta katta risk. Agar genetik isledovaniyalar qildirib, o'sha kasalliklarni oldini oladigan, tekshiradigan laboratoriyalar bo'lsa, tekshirtirib qilinsa ham boshqa gap ekan. Ko'pincha nimaga bu narsa davom etadi? Agarda har doim shunaqa holat bo'lganda, hech kim qarindosh-qarindosh bilan turmush qurmasdi. Mana o'zimizga o'xshagan, o'sha ko'p holatda bu narsa kasallik chiqmasligi mumkin. Hech narsa bo'lmasligi mumkin. Lekin mana men agarda bitta qarindoshim bo'lsa ham, qarindoshimga uylanganimda yoki mana o'sha bizani aka-ukalardan bitta yaqin qarindoshga o'lganimda, ularda albatta o'shanaqa kasallik chiqish. Xofi bundan 200 barobar ko'payib ketardi. Shuning uchun qarindoshlar o'rtasida o'sha nikoh qilishdan ogoh bo'lish kerak. Chunki ana o'shatda bekinib yotgan kasalliklarni chiqib kelishiga juda juda yaxshi sharoit yaratilgan bo'ladi. Undan keyin o'sha odam immun tizimasida ham, ya'ni hayot tarzida, ya'ni ko'p narsalarda o'sha qarindoshlik turmush qurgan paytda o'sha tizimalar rivojlanishi ham ortda qolib ketib qoladi. Qanchalik begana genlar ko'p bo'lsa, shunchalik haliga biologiyada esingizda bormi? Olimlarning qilgan ishlarini, ya'ni bir hosil beradigan daraxtga qanaqadir yovvoyi turini o'sha urchitib yoki payvon qilib mevali daraxt yoki o'sha qanaqadir hayvonlarni boshqa chashni urchitib, sog'lom, baquvvat o'sha har xil sharoitga chidamli nimalar olingan. Mana paxtada ham shunaqa qilinadi, bilasizlar, xabaringizlar bor. O'sha suvsizlikka yoki haliga oftovga yoki boshqaga chidamli sortlarni olishim biologlar ham, genetiklar ham mana shunaqa ish qilishadi. Odamda qanchalik o'sha bir-biridan uzoqroq bo'lsa, notanish bo'ladigan bo'lsa, begana genlar qo'shiladigan bo'lsa, shunchalik bolasi baquvvat va o'sha chidamli bo'ladi. Shuni hisobga nazarga olganda, albatta muhabbatga bu narsalar hech qachon to'sib bo'la olmaydi, boshqa qildira olmaydi, lekin o'sha o'ylaymanki, ko'pincha rashvat bilan qilinadigan narsa, bu narsadan ehtiyot bo'lish to'g'ri bo'ladi. Так, bitta stop. Anaqada iloji yo'q variant bo'lib qoladi-yu, qandayda baribir bo'ladi-yu baribir. Agarda nabodo o'sha muhabbat degan narsa bor, yoki shu to'y bo'ldi hisob, keyin shu narsa to'g'risida o'ylanib qoldik. Har xil holat bo'lishi mumkin. To'y bo'ldi bo'ladigan bo'lsa, birinchi bo'lib genetik o'sha tekshirishdan o'tishni maslahat beramiz. Yoki mana hozir pre-implantatsion genetik diagnostika degan PGD degan narsa qilamiz. Qarindosh bo'ladigan bo'lsa, demak, XY eko qilinadi, embrion onaniga o'tkazishdan oldin tekshiruvdan o'tkaziladi. Hozirgi zamonaviy men shu qarindoshlik nikohda urug' tug'ilmasligi uchun, hali mazruq mollar tug'ilmasligi uchun nima qilsa bo'lishi to'g'risida aytib bermoqchiman. O'sha pre-implantatsion diagnostika deymiz, PGD qilinadi. O'sha hamma xromosom genetik kasalliklarni bor yo'qligi ko'riniladi. Hozir mana biz fish diagnostika qilyapmiz. Kelasi yillarga katta planlarimiz bor, xudo xolasa, o'sha NGS deymiz, next generation sequence deydi. Keyingi nasllar o'sha ko'rsatib beruvchi isledovaniya qilinadi. Genetik bu 100%li genetik isledovaniya har xil majruq bo'ladigan muammoni ko'rsatib beradi. O'sha embrion tekshirib bo'lgandan keyin toza embrion, hech qanaqa kasalliksiz embrion bo'lsa, onani qoniga o'tkazib qo'ysa, ona o'sha sog'lom bolani tug'ib bera oladi. Ya'ni aytmoqchimanki, o'zi bundan saqlanish kerak. Bo'lmaydigan holat bo'lib qolishi mumkin. O'sha haliga so'z berib qo'ygan yo ota-ona shunaqa o'zini nimasida turib olgan, quda bo'lamiz, nima bo'lsa ham tegasan yoki shuni olasan deb turib oladigan bo'lsa, demak PGD o'sha pre-implantatsion diagnostika qildirib bola ko'riladigan bo'lsa, shu bo'yicha aytayotgandek, retsessiv o'sha avtosom genetik kasalliklarni oldi olingan bo'ladi.